Shashliklar nima deyapti? Meni ye deyapti. Shu joyda kelish kerak, yeyish kerak. Buni qarang. Voy bay bay bay, rangini telefon ham, kamera ham tasvirlab bera olmaydi. Yog'larini qarang, buni qaynab сочный, haqiqiy samarqandcha qiyma shashliklar. Paxtachi xalqimizga Xudo xohlasa ajoyib yangiliklarimiz ko'p bo'laveradi. Kimda kim o'rganaman degan qiziquvchi yoshlarni o'rgatamiz. Kafe, restoranlarga 20 dan ortiq shashlik turlarini o'rgatamiz. Nomerlar pastda bo'ladi. Instagram, YouTube'da Davron Shashlik nomer 1. Davron Shashlik deb izlaysiz, tamom chiqib yuradi nomerlar bilan. Mana bay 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 bay, buni ko'rinishini qarang. Yuzda ham shunaqa oqmaydigan, tonmaydigan bo'ladi. Kelaverasizlar. Nomerlar pastda bo'ladi. Xizmatdamiz. Buni qarang buni. Kuningdan bir kun qolsa ham shashlik.